Assalomu alaykum, qadrli obunachilarim. Mana yangi murabbiyimiz kelyapti, обзор chaqib qo'yay dedim. Mana shunaqa ko'rinishda magnitofonlari bor. Telefon qo'ygich подставка si bor, zaryad ham beradi. USB kabeli ulab qo'yasiz, nikelli боковой lari. Buni akkumulyatori 76 amper bo'lib kelgan. 72 ga 76 amper, 1800 motor miya. Bunga keyin yana qo'shimcha 4 ta amortizator edi, endi 6 ta bo'lib chiqib keldi. Mana orqa tomonidan qarasangiz, yana qo'shimcha ikkita amortizator qo'yilgan. Balonlari ham antiqa, chiroyligina. Серый rang, qora rangidan bu. 14,5 million deyapmiz. Savdolashib 14 ga berib yuboramiz. Endi kimdir доставка qilib bering deydi. Доставка qilib berishlar. Shu 14,5 qilib beramiz. Запаска baloni bu. Домкрат, balon ключ. Hamma narsasi bor. 6 ta narsa qo'shib beriladi. Mana shunaqa chiroyli серый цвет. 3 kishi o'tirsa bo'ladi. 3 kishi ketadi bemalol. Mana bu yerga narsa qo'yishga ham ancha qulay joyi bor. Tushishlari oson, ko'p kuch kerak emas. Mana borti ham kattakon. Mana bu o'tirib ketish uchun ham сиденье bo'ladi. Mana shunaqa kelaverasizlar, Qarshi shahri, Jayhun oldida. Telefon nomerimiz 97 070 50 87.